aldı. O'zini qo'shig'i orqali. Bu qo'shiq ichki yo'liga bag'ishlangan qo'shiq, hurmatli o'rtoqlar. Bu qo'shiqni Sirdaryodan Toshkentga ichki yo'l bo'lib kelgan o'ta muhim, o'ta vahshiy ichki yo'l. Lekin haqiqatdan ham ichki yo'l, dardi ichida yongan ichki yo'l. Dilshod Mirzamurodov kuyladi. Marhamat, ichki yo'llarning ichida ichki yo'l. Qo'shiq navbat sizga. Ayting, yig'lab ayting. O'zimga yarasha holim bor. Oylikka yashagim kelmaydi. O'zimga yarasha holim bor. Oylikka yashagim kelmaydi. Na qilay yettinchi o'g'ilmi? Ichki yo'l bo'lmasam bo'lmaydi. Na qilay yettinchi o'g'ilmi? Ichki yo'l bo'lmasam bo'lmaydi. Ichki yo'l bo'lganga o'xshayman. Odamlar g'iybatdan qo'ymaydi. Ichki yo'l bo'lganga o'xshayman. Odamlar g'iybatdan qo'ymaydi. Naqlay qishloqdan kelganman. Toshkentlik bo'lmasam bo'lmaydi. Voy naqlay qishloqdan kelganman. Toshkentlik bo'lmasam bo'lmaydi. Aytdim-ku yettinchi o'g'ilman. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan.